Mazkur filmdə tamaki çəkiş səhnələri var. Tamaki çəkiş sağlıq üçün zərər ekanını unutmayın. RB Production ko'magida Rossiya Federatsiyasining Madaniyat vazirligi taqdim etadi. Konstantin Buslov filmi. Bosh rollarda Sergey Puskepalis, Gela Meski, Maksim Bityukov, Sergey Gilyov, Aleksandr Metyolkin, Yevgeniy Andropov, Nikolay Kozak, Leonella Manturova, Vladimir Taptushkin va Stepan Belozyov. Sahnalashtiruvchi rassom Sergey Fevralyov. Liboslar bo'yicha rassom Sergey Suruchov. Bastakor Sergey Shtar. Ovoz rejissyorlari Anatoliy Belozyorov, Igor Gotsman. Montaj rejissyori Margarita Smirnova. Sahnalashtiruvchi tasvirchi Kirill Klipalov. Prodyuser va sahnalashtiruvchi rejissyor Konstantin Buslov. iyul 1941 Moskva. Nega bombadan panada emassiz? Nega bombadan panada emassiz deyapman? Olovni o'chiryapmiz. Amaki, dengizchimisiz? Uchuvchi. Uchuvchi? Unda nega uchmayapmiz? Nega uchmayapsiz? 1941 yil. Berlin uzra parvoz. 28 iyul 1941 yil. Беззаботная аэродрома Ленинград viloyati. Qanitar, bo'l. Bo'lsang-chi. Qara hayda. 1 2 3. Ha. O'rtoq kapitan. Malladan shikoyat qilishyapti. Moskvalikni uxlatmadi. Juda sergap ekanda o'zi ham. Bir fuqarolikdagi hayoti, bir bo'lsa bolaligida otasi bilan Xitoyga borganini aytib berarmish. Men ham birinchi jangdan oldin uxlolmaganman. O'zim xotirjamman, qo'llarim qaltiradi. Xullas Moskvalik ziyolilardan ekan. Otasi diplomatlardan emish. Balki yoshlar bog'lamagandirsiz deb so'rashibdi. Bog'lashga bog'ladi-ku, mahkamlamabmiz debdi. Seryoja, bu latifalarni qayerdan olasan? Unga sahnaga chiqib tomosha ko'rsat deb ko'p aytganman. Nega kulyapsiz? Salom, o'rtoq mayor. Salom, Kolya. Ana, malla yugurib kelyapti. O'rtoq komandir, omborda edik.
Moskvalikka kiyim berishdi. U kiyinib oldi. Menga 2 o'lcham kattasi tegdi. Uni oyog'i 39 ekan. Patak tiqdik. Biz o'rtopdik. Eng kichkinasi shu ekan. Salom. Salom, o'rtoq kapitan. Murojaat qilishga ruxsat eting. Ruxsat. Menga ekipaj jangdan qaytmasa, boshqa askar shaxsiy narsalarini olishi mumkin deyishgandi. Xuddi shunday. Unda palatkaga tezda borib kelsa maylimi? Mayli emas, ruxsat. Otasining ustarasidan xavotirda, chetelnikida. Nargi dunyoda ustarani nima qilasan? Ustaramni boshqa birov ishlatishini istamayman, o'rtoq kapitan. Ruxsat bering, tezda qaytaman. Saflan. Ana, Preobrajenskiy kelyapti. Ulgurmaysan, boshliqlar kelyapti. Saf tort. Roslan. Moskvalik. Kecha javob bermading. Sevganing bormi? Komandir. Nima? Jim. 194-chi kursi bo'yicha chaproqda konvoyni ko'ryapman. 9-chi birlikda. 50-chi jangovar balandlikni egallaymiz. Tezlik 250. Tushundim. Kurs 194, balandlik 50, tezlik 250. Guruhlar jangovar kursga. Qo'rqyapsanmi? Qo'rqma. Komandirimiz zo'r odam. U bilan urushni bir oyda tugatamiz. Komandir, kemaga ikki tomondan hujum qilamiz. Nima deysiz? Tushundim, qabul qildim. Qani yigitlar, ishlaymiz. Bo'loqot, bog'la. Xo'p bo'ladi. Tekshirib olamiz, komandir. Kurs 193, tezlik 160. Qabul qildim. Bog'lasang-chi. Jangga tayyorman. Guruhlar, ishni boshlaymiz. Seryogan urushdi, komandir. Qulayapti. Seryoga qulayapti. Vahima qilmang, ishlaymiz. Shtorman. Nima bo'ldi? Tayyormi? Tayyor. Yana ozroq. Yana ozroq. Tashla. Torpeda ketdi. Yengillashdik. Kurs 76, qaytamiz. Komandir. Qoyil maqom. Farmazonni bopladik. Ha, tegdi. Tegdi. Ikkinchisi ham tegdi.
Nestrim, qayerga qarayapsan? Malla, uxlab qoldingmi? Nemis qayerda? Hozir, hozir, seni nima yaramas. Tegdi, tegdi. Uchinchi qabul. Nima bo'ldi? Vaziyatni xabar qiling. O'q tegdi. Kazi yigit ishdan chiqdi. Bir amalla. Yetib olsak kerak. Uyga qaytamiz. Yaxshi ishladik, yigitlar. Xaligi. Moskvalik, xaligiday shekilli. Xaligi. Xaligiday deganing nimasi malla? Nima bo'pti? Nima bo'libdi? Nafas olmayapti. Беззаботный аэродром, Ленинград вилояти. Саломатмисиз, ўртоқ қомондон? 1-мина торпеда аэрополка командири Преображенский. Саломатмисиз, штабга. Штабга қайда. Немис пропагандаси. Ўртоқ офицерлар. Bizni aviatsiyamizni butkul yo'q qilishni tantanavor e'lon qildi. Bu soxta da'vo, shuningdek, bir hafta oldin Moskvaga bo'lgan zarbalar, Baltiq flotining mina torpeda aviatsiyasi kuchi orqali bombardimon qilib, zarba berish masalasini ko'rib chiqishni taklif qilishimga sabab bo'ldi. Admiral Kuznetsov taklifimni yuqoriga yetkazdi. Kecha ijobiy javob berildi. Tabriklayman. Bu qiyin vazifa sizni polkingizga topshirildi. Qanday obyektlarga zarba berish ko'zda tutilgan? Xantan oling, o'rtoq general. Berlinni bombardimon qilamiz, yigitlar. Yuzingizda quvonch ko'rmayapman. Bu yerdan Berlingacha hatto qo'shimcha baklar bilan ham bu Salima oroli. Bu yerda Kagul aerodromi bor. Hozir u yerda 12-chi eskadrilya yashiringan. Bazalarimizdan 20 ta bombardimonchilarni bemalol o'tkaza olamiz. Faqat malakali ekipaj bo'lish kerak. Ta'lim yegulik bilan ta'minlaydi. Kronshtatdan kemada mana bu yerga qurol-yarog'larni olib kelamiz. Uchamiz dengiz bo'ylab Gotlandga boramiz. Nemislarning chegara chizig'iga. Shtettindan Berlinga boramiz. Yo'nalishning umumiy uzunligi 1760 km. Nima deysiz? Oson emas. Guruhga kim boshchilik qila oladi deb o'ylaysan? Men olib boraman. Mana qaray, menmish. Polkni kimga qoldirasan?
Komandir! Vazifani uddalaganingiz uchun jamoaga rahmat. Xo'sh, qanday bombardimon qildingiz? Nishonga tegdi. Valentinichni spirt qoldimi-ki, nima deb o'ylaysan? Kecha yarim bochka bor edi. Yaxshilab so'rasak, bir bankasini beradi. Xo'sh, chelimiz. Ichinglarda uxlang. Aerodromda sanqamaylar. Xo'p bo'ladi, komandir. Bu buyruq. Xo'sh, Valentinichga kim boradi? Leytenant Cheremis. Kim senga gapir dedi? Xo'sh, nima kerak? Gali ketyapti. Uni Leningraddagi gospitalga o'tkazishyapti. U ketyapti. Tushundim. Bo'ldimi? Senani u yerda kutyapti. 7 da mashinasi ketadi. Boshqa hech qachon ko'rmasliging mumkin. Afsus. Nima ham qilardik? Bu urush. U kelmasligingni bilgandi. U darrov unaqa emas dedi. Men esa ablah bo'lmasa keladi dedim. Demak, Xo'sh, seni kutsinmi? Butkul kelayotgan ekanda. Axir yetib bordimi? Balki uni o'rnini bosarsan. Kechqurun ko'rishamizmi? Ablaqsan, Cheremis. Malla. Hozir. Bora qol, Vas. Labbay, o'rtoq kapitan. Ustaraxana. Olib kel. Mana. Uchib borish qiyin. Eng yuqori balandlikda. Mohir va albatta sog'lom yigitlarni tanlang. Mashinalarni tayyorlanglar. Vaqtimiz zo'r, polkovnik. Xo'p bo'ladi, o'rtoq general. Preobrazhensky. Guruhga sen yetakchi bo'lasan. Polkni Filatovga topshir. Berlin haqida hech kimga og'iz ochma. Tayyorlanish masalasi keyinroq xabar beraman. Xo'p bo'ladi. May 1941-29 iyul. Hozircha ahvolingiz yaxshilanganini ko'rmayapman. Men sog'lomman. Otdekman. Otdekman deyapman-u. Salom. Unga nima bo'ldi? Salomatmisiz, o'rtoq polkovnik? Ertagacha salomatligida nuqsoni bo'lmagan uchuvchilar ro'yxati kerak. Hozirgi paytda hammasi benuqson. Agar parvoz 6000 metrdan oshiq bo'lsa-chi? Bunga hammasi bardosh bera olishiga ishonasizmi? Uzoq uchish kerakmi? Uzoq. Kursantlar maktabi, Leningrad. To'xtang. Nima, eshitmayapsanmi? To'xtang deyapman sizlarga. Nega bittagina mergan? Biz bittadan emas, guruh bilan yuboramiz. Bu qanday maxsus vazifa bo'ldi? Saftor, tik tur. O'rtoq kapitan, bitta bo'lsa bittada. Kursantlar! Saftor! Erkin! O'rtoq kapitan, kursant, bas qiling.
Guruhni ko'ryapsanmi? Ertaga oxir mashg'uloti bo'ladi. Indinga bitirishadi. Talla. U bittasini olib ketadi. Sen esa shtabda imzo qo'yishni nazorat qil, xo'pmi? Murashov qayerda? Murashov! Tishlayapti. Yovoyi. Yaramas. Qandaydir yovoyisi kelib qolibdi. Ismi nima? Hali o'ylab topmadim. Men bilan borasan. Murashov safdan chiq. Yuking bilan. Yaxshi qoling yigitlar. Komandir, to'g'ri kurs bo'yicha Sarema oroli. Sarema. Xonim. Xayrli tong. Salom ema. Salom janob rais. O'rtoq. O'rtoq rais. Menga qara ema. Ruslar qizlarimizga ish taklif qilishdi. Mana u yerda 150 kishilik oshxona qurishgan. Odamlar qo'shilishini kutishyapti. Haq to'lashga va'da berishdi. Oshxona boshlig'i Orangizda tarjimon bormi deb so'rayapti. Men tarjima qilishimni istayapsizmi? Senga ham pul to'lashadi. Siz bu hafta Tallinga boramiz deb va'da bergandingiz. Yangi darsliklar uchun. Esingizdami? Ha, esimda. Bundan tashqari, 1 avgustgacha harbiylar maktab binosini qaytarib berishadi degan edingiz. Qo'limdan nima ham kelardi. Urushda. Emma. Hammasini tushundim. Yaxshi. Ha, men tushunmadim. Rozimisan yo'qmi? O'ylab ko'raman. Yaqinlashib qoldik. Shaykalarni yashirib qo'yishganini qarang. Qo'rqishyapti. Meni ko'proq yo'lakni uzaytirishmagani o'ylatiryapti. Tayyorlaning, qo'namiz. Xavfli, Nikolay! Chekasida buldozer turibdi. Ko'ryapman. Qaranglar. Buni ichi samolyot, bu uchinchisi. Bo'laqon, bo'laqon. Komandir, unga burilishimiz kerak. Ulgurmaymiz. Qo'ndik. Xo'sh.
Hamas joyda. Aha, dam olinglar. Keling, yordam beraman, o'rtoq shturman. Keling. Ushla. Rahbarlar, tur, tur. Tur, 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 tur. Saflan. Salom, o'rtoq polkovnik. Qurilishni kim boshqaryapti? Bosh muhandis. Bu yerda nimalar bo'lyapti o'zi? Yo'l o'rtasida buldozer tursa, muddatni bilasizmi? Nega yo'lakni uzaytirmayapsiz? Jazirama edi o'rtoq polkovnik, 35 daraja. Soyada odamlar yashay emas, ishlayapmiz. Ha nima? Bu ish ertaga kechqurungacha bitish kerak. G'in desang, o'zingni ketmon chopishga jo'natib yuboraman. Alek, yoshing nechida? 19 da. O'zingizchi? Sen, siyohimni qachon berasan? Beraman, malla. Komandir sendan oldin kelgan merganlar haqida biror nima dedimi? Yo'q. Qayoqda deysan? Umuman savol berishni ham taqiqlab qo'ydi. Ha, komandirimiz kam gap odam. Bu merganlarga nima bo'ldi? Qaysi? O'zingiz mengacha merganlar bo'lganini aytgandingiz-ku. Albatta bo'lishgan. Ularga nima bo'ldi? Ularni o'ldirishdimi? Ana, bizni mashinamiz. Lyoshka, kislorod balonchasini sen olganmiding? Men o'rtoq kapitan. Kim joyiga qo'yadi uni? Menmi? Bu shturman emas. Kachanov Mikhail. Bo'la qol, chiqa qol. Xo'p. Gilzalarni yugunda, yuvib qo'y, xo'pmi? Ha, tushundim, tushundim. Salom. Salom, Grigoriy Zaxarovich. Hudud qalay ekan? Alg'ov, dalg'ov. Hali ham yo'lakni uzaytirishmagan, atigi 2 kun qoldi. Ular hali hech qanday ish qilishmagan. O'rtoq polkovnik, general leytenant Javrnikov qo'ng'iroq qildi. Shu yerga uladim. Xullas, komissar, tartib o'rnat. Operatsiyadan ogohlantir, tayyor turasan. Kelishilgan barcha 15 ta ekipaj. Eshitaman. Preobrazhenskiy. Ha, o'rtoq qo'mondon. Saf tort. Yo'lak ulgurishmasa qanday reja bor? Buni hali o'ylab ko'rmadik. Saf tort. Tik tur. O'rtaga tekislan. O'rtoq polk komissari, aviaguruh buyrug'ingizga asosan saf tortdi eskadril komandiri Baranov. Erkin. O'rtoq qizil flotchilar, shu ondan ekipajlaringiz ishdan olinadi. Bu maxsus topshiriqsiz hech qayerga uchmasligini bildiradi. Dam oling, to'yib uxlang. Uyingizga xat yuboring, asosiysi mashinalar uzoq parvozga tayyorlansin. Samolyotlarni bor radius kuchiga ko'ra uchamiz. Parvozlar asosan tunda bo'ladi. Yotirilich. Ertaga 8:30 da barcha shturmanlarni shu yerda kutaman. Hammaga tushunarlimi? Bor gapim shu. Tarqaling. Tarqaling. Murashov. Xo'sh, jangga chiqishing ortga suriladiganga o'xshaydi. O'rningda bo'lganimda ochig'i xursand bo'lardim. Mujakov, tilingni tiy. Men nima dedim? Hech nima demadim-ku. O'rtoq kapitan. Eshitdim. Merganlar uzoq yashamas ekan, qarg'ish tekkan joy ekan. Lekin mendan xavotir olmang, xo'pmi? Hech ham xavotir olmang mendan. Nima? Xavotir olmang deyman. Meni o'ldirishmaydi. Omadliman-ku. Xavotir olmayapman. Qiladigan ishim yo'qmi?
3 avgust 1941 yil. Saremo Orola, Kagul aerodromi. O'rta general leytenant, 2-chi rang harbiy muhandisi Taparkov. Erkin. Erkin, gapiraver. Vazifani deyarli bajardik. Aerodrom hududi, shaxsiy tarkib joylashtirilgan joy ham vazifani bajarishga tayyormiz. Niqoblanish nima bo'ldi? Daraxtlar orasida turargoh qurdik. Yashirin to'rini tayyorlab qo'ydik. Aslaha ombori. Turargohlarning chap tomonida yer osti yashirin joylar qurildi. U yerga elektr toki o'tkazildi, qo'shimcha quvvatlagich qo'yildi, yoqilg'i bochkalari ham o'sha yerda. Munisa chakki bo'pti. Agar nemislar o'q tegsa, hammasi asfalt sofilinga uchib ketadi. Bochkalarni boshqa yerga ko'chirib o'tishsin. Bombalarni olib kelsa, turli joylarga joylashtiring. Xo'p, bo'ladi, bajaramiz. Xo'p, joylarni ko'rsatchi. Har bir xonada 10 tadan odam. Bu nima? Partalar. Ko'chaga olib chiqishga ko'z qiymaydi. Namoqchi yo'q, qurib qolishi mumkin. Qo'shimcha 3 hojatxona, yuvinish xonasi qurdik. Agar kerak bo'lsa yana quramiz. Hammasi tayyor, o'rtoq general. Xullas. Bu esa sizning xonangiz. Menga 10 daqiqa bering, narsalarimni olib kel. Xo'p, bo'ladi. Avgust 1941 yil. Беззаботная аэродрома. Николаевич. Вақт бўлди. Сен ҳозир қўрқма. Shunchaki boshqa aerodromga uchyapmiz. Sen hali hammomga kirganing yo'q, hali kiyimxonada yechinyapsan. Umuman olganda g'alati. 4 kap-katta erkakni teri qutiga solishadi-da, bomba otishlari uchun osmonga uchirishadi. Shunaqa ish qilaman deb hech ham o'ylamagandim ochig'i. Командир, чапта. Ярамаслар, бомбардимон қилишга кетишди. Эй, бунга қара. Вой, ярамаслар. Командир, чапта немістар, бір тілай. Бас қылың. Оларға ет олмаймыз. Эх, қазір, селлерінім, а?
Tarjimon kim? Men. Isming nima? Emma. Sabzavotlarni archishga 3 kishi kerak. Tarjima qil. Hop, bu yoqqa keling. Xo'p, ikkita qiz suvga. Sen va sen, isming nima? Marta. Trofimov, nega o'tiribsan? Ikkitasi o'tinga. Bu yerlar chiroyli ekan. Kranstadtdan bomba bilan kelgan kemalar 2 kundan beri kutishyapti, vaqt esa ketyapti. Agar ertagacha kelishmasa, xalq komissariyatiga aytaman. Bayanini nega olib olding? Tumordek bo'lib qolgan. Jon deb cho'milardim hozir. Cho'mich. Ha-ha. Rahmat. Qiziq xalq ekan. Og'ir bosiq. Ortiqcha gap gapirmaydi. Ukrainadan boshqasini ko'rmaganman. Bu ham o'sha yerda. Men esa Gomeldanman, Belarusiya. 5 yoshimda otam bilan Uralga ko'chib o'tganmiz. Voy, ara, ara. Voy. Tarjimon qani? Ko'rdim, ko'rdim. Muallima xonim. Qara qanday qiz? Ko'rdim, ko'rdim. Yaxshi qiz, ichimlik suvi ana u idishdaligini yaxshi tushuntiring, bo'lmasa flagaga choy quyishyapti. Yogi vision selles pagis. Yordam kerakmi? Yo'q, hammasi yaxshi. Sizga yana yordamim kerak. Nimaga ham yordam berardingiz? Ha, o'qituvchisiz. Ha. Ruscha, estoncha lug'atingiz bormi? Bor. Menga berib tura olmaysizmi? Bo'lmasa bu yerda. Yaxshi. Rahmat, go'zal qiz. Kelyapti, kelyapti. Keremiz. Yoningizga kelmoqchi edi. Ertaga qiyin parvoz bo'ladi. Kel, kel, yana bir yo'nalishni tekshiramiz. Yaxshi, o'b bo'ldi. Gidroplan. Jenerson. Ruslarniki. Qara, qara, qulayapti. Ha, qulayapti. Qoyili. Yo'q, yo'q. Qarang, o'tiring. Bo'g'a, tezroq bo'la qoling. Tezroq. Yordam beraylik. Malla, ichasanmi? Olib qochib keldim. Cho'l tilimizni tushunmaydi. Lekin toza, orasida ekan. Unga men ham qishloqdanman. Sigirimiz bor edi desam, boshini silkitib, ko'zasiga ishora qilyapti. Qaytarib keldim o'xsha. Tushunaman. Ko'za kerakli narsa. Muzdek ekan. Tishlarim qamashib ketdi. Gelma-gel navbatchilik qilasiz. Har 4 soatda. Tushunarlimi? O'rta kapitan, sut ichasizmi?
O'rtoq kapitan, nima bo'ldi? Nashatilni spirt olib kel. Nashatil, tezroq. Tezroq. Nima bo'ldi? Yiqilib tushdingiz, o'rtoq kapitan. Nimalar deyapsan, malla? Yiqildingiz. Sekin. Sen ham tiling ishla. Hech kimga og'iz ochmanglar. Tushunarlimi? Tushundim. Hech kimga. Xo'p bo'ladi. Men baliqchi deb o'yladim. Uni chaqirdim. O'tir, o'tiraver. Keyin Xudoga shukr, Estoniyalik qo'rqmas ekan. Suvdan chiqishimga yordam berdi. Saborov esa o'q yedi. Naq yuragidan yedi o'zi ham. Naq yuragidan. Hop, havo qanday? Shtetten hududida va Berlin yo'nalishida quyuq bulut qoplagan. Ko'rish darajasi deyarli 0 ga teng. Siklonmi? Xuddi shunday. Bir necha kunda tarqalmasligi aniq. Agar bombali kemalar yana bir kunga kech qolsa, siklonni bahona qilamiz. Operatsiyamiz dars ketyapti. Tarsillab yorilyapti. Ketdik. O'rtoq general, xabar keldi. Xayriyat. O'rtoq general. Nima? Moskvadan bir odam keldi. Rosa surbet ekan. Moskvadan? Aha. Qayerda? Yo'lakda. Ko'ngli aynayapti. Furashkamni ber. Kechirasiz. Moskvadan sizga yetib kelguncha, o'h, parvozni ko'tara olmayman, uzr. Sizni ertaga kutgandik. Xavotir olmang. Barcha vakolatlar o'zingizda qoladi. Nazorat degan so'zdan cho'chmang. Buni boshqacha qilib yordam degan bo'lardim. Qurol-yaroqni yetkazish borasida muammolaringiz bormi? Kronstadtdan kemalar yo'lga chiqqan. Qachon uchamiz? Atrofga qarasam, kuchni sezyapman. Ha, shunday. Men bora qolay, o'rtoq Yulisov. Ishim ko'p. Albatta, albatta, ishlayvering. Semyon Fyodorovich. Menga biror kulba kerak. Joylashtiring. Xo'p bo'ladi. Ha, aytingchi, dengiz bu yerdan uzoq emas? Ha, mashinada 10 daqiqalik yo'l. Ketdik. Eston qizni qarang-a. Muallima xonim. Bu yerda klub bormi? Klub bor, lekin ishlamaydi. Chunki hamma sozandalarni urushga olib ketishgan. Afsus. Opata, kushiga boram, miksni ne tusiz eton. Etay nayrotdi. Qizlar, nega bunchalik jiddiysiz, hech kulmaysiz deb so'rashyapti. Starshina. Men. Nega dam olish paytida yig'ilish bo'lyapti? O'rtoq qizil flotchilar, kuyov ko'rarmi bu? Qani, tarqalinglar. Besh daqiqadan keyin ish tugaydi, deb ayt. Lipatina, 2 minuti paris.
Xalqaro munosabatlar tugadimi? Menimcha endi keragim yo'q. Qara, hamma diqqat bilan eshitsin. Vasiliy Ivanich, qadrdonim, yerga xabar ber. Bombardimonchilarni ko'ryapman. Bizning Ivanovoyimizni portlatishga ketishyapti yaramaslar. Balandlik 3000, kurs 175. Pulemyotlarni o'qlang. Hozir bombardimon qilamiz. Ana u yaramas. Miltig'ing qani? Mana shunday tur. U xuddi shunday o'rtoq komandir. Men otayin qilganim yo'q. O'zi o't olib ketdi. Boshqa bunday qilmayman. Bu qaytarilmaydi, o'rtoq kapitan. Ivan Timofeyevich bilan Vasiliy Timofeyevich kim? Tog'alarim. Onamni akalari. Hammamizni birga urushga olib ketishdi. Ularni piyoda bo'linmasiga, meni esa bu yerga. Xayriyat. Ruxsat eting. Ana bombalar. Siz esa Semyon Fyodorovich xavotir olgandingiz. Demak, tez orada uchamiz. Qani, to'xtatchi. Hoy. Buni nima qilyapsiz? G'alati savol beryapsiz, o'rtoq. Bularni sozlayapmiz. Qani, to'xtang. Kattangiz kim? Qani, senmi? Nosozliklar haqida gapirchi. Nosozliklar doim bo'ladi. Ularsiz bo'lmaydi. Mashinalar eski, motori charchagan. Masalan, instruktsiya bo'yicha aytsam, kamchiliklar ko'p. Masalan, benzobakdan yoqilg'ini oqib ketishi. Dars ketgan. Yamog'i yaxshi emas. Nima qilishimiz kerak? Shoshma, sekinroq gapir. Pnevmatizmi shikastlangan, jalyuzisi ketgan. Poshinlar kuygan, kompressorlar buzilgan. Yuqori balandlikda shturman kabinkasi muzlab qoladi. Dumdagi mergallarni hech qanday himoyasi yo'q. Men hali uzoq gapirishim mumkin, o'rtoq Velisov. Ketdik.
Menikini birinchi bo'lavering. O'rtoq general Semyon Fyodorovich, gaplasha olamizmi? Qulog'im sizda. Bu samolyotlaringiz Berlingacha yetib bora oladimi? Qaysi ma'noda? To'g'ri ma'noda. Ularning dvigateli anaqa-ku haligi resurs degandek bo'ldi, bilasiz-ku. Yevgeniy Nikolayevich. Maxsus brigada komandiri polkovnik Preveženskiy samolyotlarni mendan ko'ra ko'proq biladi. Mana o'rtoq Velisov samolyotlar motorlari ishdan chiqqan deb xavotir olayapti. Xuddi shunday o'rtoq Velisov. DB-3 bombardimon samolyotlar eng yangi, eng tezi emas, ammo bugungi kunda bunday murakkab vazifani faqatgina u uddalay oladi. Bor gap shu. Tushunayotgan bo'lsangiz kerak. Biz portlatishimiz kerak. Ana u yerdagi yana nima haliga bombalarmi? Buncha ular kichkina. Shuni Berlinga tashlamoqchimisiz? Ha, bu FAB 100, yana FAB 250 va 500 bor. Lekin biz 8 sotkani mo'ljallamoqchimiz. Shu kenglikdagi yerni portlatmoqchimiz. 8 sotka? 800 gami? 800 mi? Xo'sh, hozir. Mana. 1,5 tonna. Har bir bombardimonchi 1,5 tonna bomba olish kerak. 1,5 tonna. Buni kim yozganini bilasizmi? Kakinaki. U esa u samolyotlar haqida hamma narsani biladi. Zarba o'ta kuchli bo'lish kerak. Siz esa bu samolyot u vazifani uddalay oladi deyapsiz, a? Qo'shimcha yonilg'i baklari bilan 1,5 tonnali bombani olib keta olmaymiz. Kakinaki esa mumkin deb hisoblaydi. Kimga ishonishim kerak? Xizmat ko'rsatgan sinovchi Sovet Ittifoqi qahramoniga mi yoki hali vaqtimiz bor-ku demoqchiman. Axir ob-havoni kutyapmiz. Hozircha kutyapmiz. Juda soz. Unda keling. Kakinakini shu yerga taklif qilamiz. 6 avgust 1941 yil. Qizlar, samolyot. Qarang, qanday burgut uchib keldi. Jiddiyligini-chi? Seni ko'rib oshiq bo'ladi. Salom, qizlar. Salom. Juda issiq ekan. Suv ichsam maylimi? Unga suv bering. Ankebe. Marhamat. Ana rahbaringiz ham keldi. Rahmat. Ketdik, ketdik. Pavel Konstantinovich, salom. Kuta olmaganim uchun kechirasan. Shunchalik tez kelishingni bilmadim. Qizlar juda chiroyli ekan. Ha, foydasi yo'q, ruscha baribir tushunishmaydi. Anke. Marhamat. Kakinaki kubu. Tushunyapsizmi, Kakinaki? Ana, Kakinaki noza. Tushunmayapman. Kakinaki ku, tushunmadingmi? Kakinaki. Men bu mashinalarda o'rtoq polkovnik 2,5 tonnagacha yuk ko'targanman. Siz qandaydir ortiqcha 100 kiloni deb dag'dag'tiryapsiz. Deba ajoyib mashina. Ishonchli. Ha, biroz eskirgan, ammo bu bombani arzimagan 800 kilogacha kamaytirishga sabab bo'la olmaydi. Zarbadan maqsad nafaqat qo'rqitish, balki muhim strategik obyektlarga katta zarar yetkazish hamdir. Yoki nohaqmanmi, o'rtoq polkovnik? Ma'zur tutasiz, o'rtoq Kakinaki. Но к какому ущербу может идти речь, если из-за перегрузки самолеты вообще не долетят до цели? Nega endi nazariya bilan boshni qotiryapmiz? Tekshirib ko'ramiz. Bir tonna ortiq. 1,5 tonna eling.
Shunday, shunday, shunday. O'zingga ana shunday. Saflan. Erkan, nega yig'ila oldingiz? Bu og'irlik juda ham xavfli, o'rtoq polkovnik. Ko'tara olmasligimiz mumkin. Kim ko'tara olar ekan? Senmi? Mana bu o'rtoq polkovnik. Bombalar joyida. Qo'shimcha baklar ham bo'g'izigacha to'lgan. 2 tonnadan oshyapti. Dvigatellardan ham ko'nglim to'qmas. Joyimizga. O'rtoq kapitan, rahbariyat ruxsatsiz boshlamaslikni buyurdi. To'xta! To'xta! To'xta, to'xta, to'xta! Bo'ldi. O'chat. Qo'mondan usiz boshlamasligimizni aytibdi. Qayerda u? Semyon Fyodorovich. Suv judayam mazza ekan. Biz sinovga tayyormiz. Nima? Biz sinovga tayyormiz. Hozir boramiz. Nemislar! Jinursan. Shuni kutib turgandik. Sezib qolishganmikin, ha? Tez orada bilib olamiz. O'rta qo'mondan samolyot uchishga tayyor polk komandiri Aganesov. Yevgeniy Nikolayevich, qalaysan? Bora qolay. Uchamiz. Shturman, pompa yonyapti. Jenorsan. Chap tomoni ham. Chapga burilib yo'lakka qaytamiz.
Qarang, bo'lyapti. Shassi! Bunaqa motor bilan bu yuk og'irlik qiladi. Nikolayich, tirikmisan? Hozir baklar portlaydi. Orqaga! Hamma orqaga, orqaga! Yotinglar! Tushunsang-chi, hamma ham bir bortga ko'proq yuqortishni istaydi. Dvigatellaring charchaganini qayoqdan bilsin? Kakinaki aviatsiyada yangi odam emas. Nima Kakinaki? Rahbar chaqirib qancha yuqortish mumkin deb so'radi. O'zi 1.5 tonna ko'targandan keyin nima ham dersin? Baribir tushunmayapman, o'rtoq qo'mondor. Mashinani gumdon qilishdi. Odamlar o'lay dedi. Bu sinovlarning nima keragi bor? Sinab ko'rmaguncha tushunmaysan. Marta, senga nima kerak? Murabbiya xonim, tashqariga chiqa olasizmi? Salom. Salom. Kech bo'lganda kelganimiz uchun uzr so'raymiz. Chirog'ingiz yoqilganligi uchun kelaverdik. Uxlamayapsiz deb o'yladik. Mening ismim Andrey. Marta bilan tanishgandik. Bugun emas albatta, kecha. Xullas biz Ya'ni men gapiryapman-ku, lekin hech nimani tushunmayapman. U o'zini tushunayotgandek tutyapti, faqat kulib boshini yirg'ayapti. Men esa juda muhim va jiddiy gaplarni aytyapman. Men harbiy odamman. Ha. Rahmat. Marta. Men Eston qizi bilan hech ham tanishmaganman. Eston qizlari quvnoq. Tayola kunagi uxtiga institutdruku tunnut. Chiroyli bo'lishlarini bilmagan ekanman. Ha, Marta, sen esa o'zgachasan. Ha, seni taniganimga atigi 2 kun bo'ldi. Va 2 kundan beri halovatimni yo'qotganman. Shunday. Atigi 2 kun ichida shunchalik esimdan og'ib qoldim. Shu. Agasina Marta o'lib erilini. Tatunib sinda vestistayvan. Kurasay namagada. Ana endi eng muhimi. Urush tugagandan so'ng yoningga kelaman. Va seni o'z yurtimga Xabarovskga olib ketaman. Albatta qarshi bo'lmasang, rozilik bersang. Yanutkaga taqsam, Marta. Kursidan labi, kunagi sab sekin dastilabi. Yata lahayta tema yurda Xabarovskisi. Ölge talla, et tema meeldib mulle sammuti. Sen ham unga yoqib qolibsan. Katta rahmat.
Xullas. Men bora qolay. Boraver. Janursan. Mana senga bir yarim tonna. Avgust 1941-yil. Mana bu paraleldan janubroqda bulutlar kamroq, top-top bo'ladi, 3-5 balli. Quyi chekkasida 600 metrdan 3000 metrgacha boradi. Rahmat. Mayda yomg'ir yog'adi. Ko'rish darajasi 4-5 metr, keyinroq qalinlashib siklon 9 balgacha yetadi. Berlindachi? Berlin hududlarida havo ochiq. Umuman ob-havo yaxshi emas, lekin uchsa bo'ladi. 1400 metrdan yuqori bo'lgan balandlikda yengil muzlash mumkin. Shamol shimol tomondan esadi. Shimol siklonidan aylanib o'tish mumkinmi? Agar u kattalashmasa. Rahmat boshdan. Xo'p bo'ladi. Agar u kattalashsa, aylanib o'tishga yoqilg'i yetmaydi. Nemislarning kechagi hujumidan so'ng operatsiyamizni maxfiyligidan shubha qilyapman. Boshqa kuta olmaymiz. Bugun 21:00 da ekipajlarni Berlinga uchiram. Shoshma. Porta ver. Qani keyingisi? Erkin, Erkin. O'rtoq xizmatchilar tabriklayman. Nemislar Moskva, Leningrad va boshqa shaharlarimizni shafqatsizlarcha bombardimon qilgandan so'ng ularga qarshi zarba berish kabi sharafli vazifa aynan sizlarga yuklatildi. 21:00 da parvoz qilib, fashist rayxini harbiy obyektlari va hukumat idoralariga birinchi qaqshatqich zarba beriladi. Ablah nemislarga tamakisini yoqish uchun olov tutatamiz. Berlinga zarba beramiz. Ura! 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 Hamayla. Nikolaych, ishni bitirgach yoki xullas hammasi tamomligini sezsang, albatta xabar ber. Tushunarli. Parvoz balandligi 7000 metr. Shahardan meni chiroqlar orqali bergan signalim bilan burilamiz. 3 marta bosish bilan Kagulaga alohida qaytamiz. Nishongacha 950 km. Yoqilg'i qin orqali quyiladi. Parvoz payti to'liq radio sukut saqlanadi. Aviatsion chiroqlar va qo'l projektorlardan foydalanilmaydi. Qop qorong'ida bir-birimizni yo'qotib qo'yishimiz ehtimoli bor. Bunday vaziyatda nishonga mustaqil boraveramiz. Bola qol, Nikolaych. Razvedkaning ma'lumotiga ko'ra, Berlin havo hujumidan mudofa qiluvchi ikki halqa bilan o'ralgan. Birinchisi Berlindan 160 km uzoqlikda, ikkinchisi 25 km dan 50 km gacha bo'lgan turli yerlarda.
Projektor nurlari 6000 metrgacha albatta. Qiruvchilari ham bor. Shturman Xaxlov, so'z sizga. Shturman xaritasi tekshirilgan, nishon va yo'nalish aniqlangan, maqsad belgilangan. Yo'nalish yo'qotilsa, 55 daraja kompas yo'nalishi belgilanadi. Bo'la qol o'g'lim. Ko'rsatib qo'yinglarga. O'rtoqlar, bugungi operatsiyaning muhimligini eslatib o'tishni istardim. Dushman yerimizni poymol qilayotgan biz uchun og'ir bir damda. Bizni mana shunday harakatlarimiz. O'rtoq Velesov. Oq yo'l. Hammas joyda. Kurs 300. Yo'nalishning boshlang'ich nuqtasiga chiqish. Bortdan tashqarida 18-20 daraja sovuq. Aloqadaman. Bomba tagida qolgan o'qituvchi bilan oshiq-moshiq ekansiz deb eshitdim. Bu to'g'rimi? Leytenant. Aloqadaman. To'g'rimi yoki yo'qmi? Aldashmabdi. Швеция, остров Готланд. Shvetsiya, Gotland orollari. Bularda urush yo'q, uxlashyapti. Baxtli. Meteorimiz adashmagan ko'rinadi. Quyuqlashib boryapti. Bu o'sha Atlantika shamoli bo'lsa kerak. Chiroyli yostiqchada. Yaramaslar. Nikolayevich, aylanib o'tolmaymiz. Yonilg'i yetmaydi. Kechqisi yo'q, yorug'dan o'taman. Tushundim. Yorug'roq joyni izlayman. Siklon ichidan o'tishga ahd qilishdi.
Kesarot niqoblarini tayyorlang. Kamarlarni taqib oling. Niqobni taqib ol. Mahkamroq ushla yoki o'lasan, o'lib qo'y. Malla, nima bo'lyapti? Yigitchamiz burnini sindirdi. Xuddi bo'ronda qolgandek. Komandir, muzlash. Komandir, takrorlayman, muzlash boshlandi. Qabul qildingizmi? Komandir! Venya! Venya! Meni eshityapsanmi, Venya? Komandir, qulayapmiz! U meni eshitmayapti. U hech nimani eshitmayapti. Bola qol, eshitmayapti deyapman-ku. O'rta general, frontdan xabar keldi. Berchi. Siklon kuchayibdi. Hozir naq yo'nalishlarida. O'rtoq qo'mondon, balki choy ichasiz. Choymish. Qo'yaver. Shturman, qayerdamiz? Komandir, to'g'ri ketyapmiz. O'ngda Shvetsiya, chapda Polsha. Bornholmdan o'tdik. Qolganlarga nima bo'ldi, tushunmayapman. Radio orqali ulanib ko'raymi? Yo'q, ilojimiz yo'q. Radio sukut saqlashimiz kerak. Ana, ustasi chiqdi. Lekin qolganlarni ko'rmayapman. Kislorodni ko'paytiring, ko'tarilamiz. Tepamizdan qiruvchi uchib o'tdi. Qayerdan kelib qolishdi ular? Biz kelib qoldik. Yashirin aerodromda qo'riqchilarga duch keldik. Komandir, u qaytib kelyapti. Jangga tayyorlaning. Mergan Rishakov jangga tayyor. Mergan Murashov jangga tayyor. Ko'ryapman? Chapdan, dum tomondan kelyapti. U meniki.
Uni ko'ryapsanmi? Ko'ryapsanmi deyapman. Tegdi. Tegdi. Yonib kul bo'lgan. Yigitcha. Barakali yigitcha. Uydagilarga birinchi nemisni urib tushirganingni yozasan. Komandir, 6000 ga ketyapmiz. Sezib qolishgandir. Ekipaj balandlikka ko'tarilishga tayyorlan. Shundoq tagimizda Shtetning buxtasi. Kurs 140. Tabriklayman, ekipaj. Biz Germaniya ustidamiz. Berlingacha 130 km qoldi. 25 daqiqadan so'ng manzilga yetamiz. Xo'sh. Ha. Jimjitlikmi? Jimjitlik o'rtoq qo'mondon. Tushunarli. Jimjitlik. Jimjitlik bo'lsa yaxshi. To'rtta mashinani ko'ryapman. Yuqoriroq, 20 daraja o'ngda. Biznikilar. Nikolayich, birinchi kimoya halqasidan o'tdik. Berlingacha 50 km. Sezib qolishdi. Sekin, sekin, sekinroq. O'zinikilar deb o'ylashdi. 6000 metr. Hech kim ajrata olmaydi. Barakalli yigitlar, vahimaga tushmadingiz. Kuzmin. Berlinga keldik. Shtorman elektr stansiyani ko'ryapsanmi? 5 daraja o'ngroq. Qabul qildim. Komandir, nishonga keldik. Bomba tashlashga tayyorlaring. Tayyor. Qabul qildim. Sovg'alarni qabul qiling, yaramaslar. Moskvadan kelgan marhamat.
giye vereyim. Siz uçun mahsus. Komandir taşladım. Sakistasını barik etti. Komandir, kurs 215. Yana uzrak. Dayar mısın? Dayar. Bula kalkayım. Çeremiz, elektrostansiyonu mu buldu? Kurs 210, tezlik 350. Tayyar. Merganlar, maktub yuborishga tayyor turing. Otmaya koyuştu. Hozriyeyin kızıgı boşlanadı. Komandir. Kırıvçularını koru yapma. Vırtale kırıvçular. Merganlar cenge tayarlanı. Mergan Burashov cenge tayyor. Merger Rishakov jangga tayyor. Yerga xabar bering. Berlindaman. Ishni bitirdik. Qaytyapmiz. Vadim, radio tutchi. Balki qayta olmasmiz. O'rtoq qo'mondon. Nima? Ha. Ha. Ha.
1941 yil 8-avgustdan 5-sentyabrga qadar sovet uchuvchilari Berlinga 9 marta hujum uyushtirib, 21 tonna bomba tashlashdi va 30dan ortiq yong'in o'choqlarini keltirib chiqardi. Sovet qo'shinlarining Tallinn va Mauzun arxipelagidan chekingani sababli Berlinga hujum uyushtirishni to'xtatishga to'g'ri keldi. 1941-yilning sentyabrida Berlin, Königsberg, Stettin va natsist Germaniyasining boshqa shaharlarini bombardimon qilinishi fashistlar uchun kutilmagan holat bo'ldi va ma'naviy, ruhiy hamda siyosiy ta'sir ko'rsatdi. Nemis fashist armadasining yengilmasligi va sovet aviatsiyasini yo'q qilish haqidagi afsona butkul parchalandi. Oddiy askardan tortib generalgacha har bir sovet askari qalbida xalqiga va g'alaba qilishga bo'lgan bukilmas ishonch mustahkamlandi. Unga qadar uzoq kutilgan g'alabaga qadar hali juda uzoq edi. Film Sevimli telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Kamola Boshbekova. Dublyaj va ovoz rejissyori Sohibjon Nurmuhammedov. Dublyaj artistlaridan Muhammadjon Xo'jayev, Sayfulla Ikromov, Zanobar Sodiqova va Hamza Hasanov ishtirok etishdi. Montaj ustasi Sherzod Abduhakimov. Muharrirlar Rustamjon O'rinov, Sherzodbek Xo'jayev. Film tugadi.